Konrad Adenauer nomidagi jamg'armasi boshqaruv raisi Germaniya Bundestagining eks-prezidenti Norbert Lambert boshchiligidagi delegatsiya mamlakatimizda bo'lib turibdi. Vazirlik va idoralarda bo'lib o'tgan muloqotlarda ikki tomonlama hamkorlikning hozirgi holati va kelgusi istiqbollari muhokama qilindi. Oliy Majlis Senatida bo'lib o'tgan muloqotda ikki tomonlama hamkorlikning hozirgi holati va istiqbollari muhokama qilindi. Senat raisi mehmonlarni tashrif bilan qutlab, mamlakatimizda prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar, xorijiy mamlakatlar bilan parlamentlararo hamkorlik, tashqi siyosatning ustuvor yo'nalishlari, shu jumladan yaxshi qo'shnichilikni mustahkamlash, Markaziy Osiyoda barqarorlikni ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishtirdi. O'z navbatida Norbert Lammert O'zbekistonda amalga oshirilayotgan ichki va tashqi siyosatdagi o'zgarishlar va yangilanishlarni yuksak baholadi. Tätigkeit der Adenauer Stiftung hier in Usbekistan. Biz O'zbekistondagi faoliyatimizni mamlakatingiz mustaqillikka erishgan yillarda boshlaganmiz. So'nggi yillarda O'zbekistonda olib borilayotgan islohotlar, o'zgarishlar dinamikasi tobora o'sib bormoqda. Jamg'armamiz barcha islohotlarni qo'llab-quvvatlaydi. O'zbekiston Markaziy Osiyoda strategik jihatdan muhim davlat hisoblanadi. Ayni vaqtda yurtingizda yirik loyihalarni amalga oshiryapmiz. Biz O'zbekiston va Germaniya o'rtasidagi parlamentlararo muloqotni yanada taraqqiy ettirishdan manfaatdormiz. Delegatsiya a'zolarining Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi uchrashuvi davomida davlat boshqaruvida parlamentning roli kuchaytirilayotganligi, qolaversa iqtisodiy ijtimoiy yo'nalishlarda jiddiy o'zgarishlarga qo'l urilayotganligiga alohida to'xtalib o'tildi. Shuningdek, Qonunchilik palatasi faoliyati norma ijodkorligi, siyosiy partiyalar fraksiyalari va qo'mita ish uslublari hamda parlamentarizm sohasidagi yangiliklar haqida so'zlab berildi. O'z navbatida Norbert Lammert samimiy qabul uchun minnatdorchilik bildirib, O'zbekiston-Germaniya aloqalari xususan parlamentlararo munosabatlarni yangi bosqichga olib chiqishda bor imkoniyatini ishga solishini aytib o'tdi. Delegatsiya a'zolari Tashqi ishlar vazirligida ham bo'ldilar. Uchrashuvda Konrad Adenauer jamg'armasining mamlakatimizdagi faoliyati, hamkorlikning bugungi holati va istiqbollari muhokama qilindi. Muloqotlar davomida mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar, iqtisodiy va siyosiy jarayonlarga doir keng ko'lamli masalalar yuzasidan fikr almashildi. Norbert Lammert Konrad Adenauer jamg'armasi mamlakatimizda jamiyat hayotining barcha jabhalarida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohot va o'zgarishlarni qo'llab-quvvatlashni ta'kidladi. Jamg'arma raisi ikki davlat munosabatlarini yanada mustahkamlash, tajriba almashish amaliyotini davom ettirish, qo'shma tadbirlarni o'tkazishga doimo tayyorligini bildirdi. Uchrashuv yakunida kun tartibidagi mintaqaviy va boshqa masalalar ham ko'rib chiqildi.